Usmanov. Men berkitaman joyizda bilganimni men onda sonda, qalbim varaqlari uchib ketsa bir to'zonda. Fard kelar kutilmagan vaziyatda birdan azart qo'lini ushlash hammaga yoqimli har dam. Dars ketmasin lekin, ammo qalb ko'zgusiga har kim javob bera olganida edi so'ziga. Hisoblar mukammal o'zini o'ziga berar baho, ayrim kimsalar afsus kamchiligidan bexabar, darbidar. Yana kimlar tuzatolmay kamchiligini, nahot unutdi ota ona kimligini. Yana kimlar ketar o'zga yurtlar tomon, quyoshli o'lkada qoldi barcha xotira, armon. Tasodifan salom alik yig'ilishdi hamma, daragi topilmagan mehr oqibatni kaliti qayda mayda. Qarama qarshilikdan chiqqanda o'rtada nizo, bilib bilmay inson o'ziga o'zi qo'yar ekan qora tamg'a. Bas, pulni inson yaratdi, lek pul insonni emas. Qilma havas, boyvachchalar sen o'ylagandek emas. Bu bir kam dunyoda hamma tashvish u g'amda, ajali kelgan kunda hamma ketar oddiy bir oq kafanda. Har kimda tasodifga to'la taqdirning taqdiri bor, taqiqlangan narsani yozar, yozmas balki kim. Ammo men 2-3 so'm qozonaman deb so'zlarimni buzolmayman, tinglagin, do'stim. Ko'zlarim aksi mani so'zlarimda drama, treklarim esa undan bir parcha grammi. Haqiqat aksida dunyoyimiz bir kammi yoki ma'yus muzonda ko'zlarim yumsammi? Bu zamon, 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 ey, o'zgarib ketdi nega bu odam zot? Haqiqat pulga alishsa nahot, kamayib ketdi mehrga to'la nigoh. Bu zamon, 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 ey, o'zgarib ketdi nega bu odam zot? Haqiqat pulga alishsa nahot, kamayib ketdi mehrga to'la nigoh, ey.